дорогие друзья, вот и завершим. Отравление Бугандис, Бугандис. Отец Бугандис. Assalomu alaykum hammaga. Bugun ko'rdinglar revanshda ochkolar hisobiga Erkin bilan yutdi, tabriklaymiz. Bir kun oldin juda ham og'ir kasal bo'ldik. Lekin jangda atkas qilmadik. Biz uchun O'zbekistondan kelgan insonlar hurmati, bayrog'imiz hurmati. O'zbek orqaga atkas bermadik. To'g'ri tushunasizlar, mani kechiringlar. Xudo xolasa 3-jang trilogiya Toshkentda Humo Arena'da bo'ladi.